1, 2, 3, 4. Assalomu alaykum, UZB Truckers in USA guruhi a'zolari. Trak haydovchilari ko'p ishlatadigan so'zlar turkumiga bag'ishlangan video seriyamizdan davom ettiramiz. 9-chi qismga yetib kelganingiz. Birinchi so'zimizlar bilan tanishamiz. ABS. ABS so'zi anti-lock braking system so'zini qisqartmasi bo'ladi. Va anti-blokirovka tormoz tizimi deb tushuniladi. Keyin so'zimizni mile marker. Mile marker bu milya ko'rsatkichi degani. Keyin so'zimizni blind spot. Blind spot bu ko'rinmaydigan zona, ya'ni o'sha bokovoy ili shu orqa oynamizga qaraganimizda yonimizdagi haydab ketayotgan mashinani ko'rinmaydigan zonaga tushib qolgan holatini blind spot deyiladi. Keyin so'zimizda doubles, ya'ni bu double trailer ili twin trailers deb aytiladi. Bu o'sha ikkitali trailer tushuniladi. Triples degani uchtali trailer tushuniladi. Va single o'sha bitta trailer tushuniladi. HOS out of service degani bu o'sha xizmat ko'rsatish soatlari, ya'ni o'sha biz trak haydash soatlarimiz tushuniladi. HOS hours of service deyiladi. Keyin so'zimiz LTL less than truckload degani bu o'sha trailer to'liq bo'lmagan yuk hisoblanadi. Va TL bu truckload o'sha trailer ichi to'la, ya'ni to'liq yuk tushunish mumkin. Keyin so'zimizni over the road driver ili o'sha OTR driver deb aytiladi. O'sha ko'p trak hisoblarda ko'ramiz. O'sha yengilini o'sha har xil abbreviatsiyalarni qo'yib qo'yishgan joyda OTR drivers needed deb yozib qo'yishadi. Bu degani o'sha over the road driver, ya'ni yuk mashinasi haydovchisi deb tushuniladi. Keyin so'zimizda coolant yoki da anti-freeze bu o'sha motorni sovutib turadigan yoki da qizib ketishini oldini oladigan suyuqlik tushuniladi. Shu yoki da anti-freeze deb tushunishimiz mumkin. Keyin so'zimiz warning. Warning bu ogohlantirish degani. Keyin so'zimiz freezing. Freezing bu muzlash va oxirgi so'zimiz check, ya'ni tekshirish. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.